Assalomu alaykum. Mamlakatimiz va jahonda sodir bo'lgan eng so'nggi voqea hodisalar tafsiloti Kun Zamon kanalida. Oddiy xalq nima qilsin? Narx-navo munaqa o'sib ketaversa, ish haqida ko'tarilmasa. Mana mana bugun shu kechqurun soat 9 soat kechdi. Bilasizxonaga. Avvalo bash ahvolga tushirishdi meni urib. U ozarbayjonlik harbiy xizmatchilarning oldiga borib, ular tomon granata uloqtirgan. Sog'liqni saqlash vazirligi nosvoy tayyorlash va sotishni taqiqlashni taklif etmoqda. Maktabdan qaytayotgan o'quvchi qizni noma'lum erkak kishi tupikka olishga urindi. Prezident sog'liqni saqlash sohasi xodimlarini tabrikladi. Putin o'zbekistonlik o'quvchi qizlar ishlanmasiga baho berdi. Vam большое спасибо успехов. Assalomu alaykum. Meni kuzatib turganlar, avvalambor davlatimiz rahbarlari. Mana hozir hamma kanallarda, saytlarda chiqib ketgan gaz 21% oshadi. Svet narxi 33% ga, sovuq suv 20%, issiq suv 4%, kanalizatsiya, mana shu hammasi mana shu e'londa chiqib ketgan. Bir narsaga men o'ylab uyimga yeta olmayapman. Davlat rahbarlarimizdan shuni so'ramoqchiman. Oddiy xalqni ham uylaysizlarmi, yo'qmi? Oddiy xalq nima qilsin? Narx-navo osmonda. Benzin narxi falon pul, go'sht narxi falon pul. Ish haqqi oshmaydi. 2 yilda bir marta 10% oshdi shekilli. Masalan, bizda uncha-munchaga ish haqqi oshmaydi. Yaqinda gaz sistemasida ishlayman, ish haqqimiz naborot kamaytirildi, lekin ish haqqimiz oshgan yo'q. Odamlar qanday kun ko'radi? Kommunal to'lov to'laydimi faqat? Yeb ichmaydimi? Kiymaydimi? Nima qilish kerak? O'ylab qarab turib, xalq o'z yurtida yashashi uchun faqat topganini davlatga to'laygan, tamom. Na uy joy qilibladi. Menga o'xshab kreditga uy olganlar nima qiladi? Farzandini kontraktga o'qitayotganlar nima qiladi? O'ylib qo'ya qolaylik bo'lmasa xalq bizga. Xalq o'ylib qo'ya qolaylik. Davlat rahbarlari oddiy xalqni nima qilmoqchisizlar? Oddiy xalq nima qilsin? Narx-navo munaqa o'sib ketaversa, ish haqida ko'tarilmasa jamiyatimizda eng ko'pchiligini oddiy xalq tashkil qiladi. Farzandlarimiz ishsiz, kontrakt to'laymiz, kredit to'laymiz, narx-navo osmonda, yaqinda benzin narxi oshdi, endi kommunal to'lovlar oshsa, bizga o'xshagan oddiy xalq nima qilsin? O'z yurtidan bosh olib ketish kerakmi? Bizning haqqimiz yo'qmi? O'z yurtimizda qiynalmay yashashga nima qilaylik yana? Halol mehnat bilan, bir ish haqi bilan biz bunaqa kun kechira olmasak, topganimiz yetmasa nima qilishimiz kerak? Savolimga javob bering davlat rahbarlari. Oddiy xalq, xuddi men qatori oddiy xalq qanday kun kechirsin? O'g'irlik qismmi yoki boshqa ish qismmi? A yurtda jinoyat ko'payadi-ku narx-navo oshaversa, qanday kun kechirsin odamlar? Xalqni ham o'ylaydiganlar bormi? Men hozir mana shu narsani ko'rib qattiq ta'sirlanib ketdim. Men ham shu oddiy xalqni bir bo'ylagiman. Ertaga farzandim nima qiladi? Ertaga men nima qilaman? Men mana shu narsani o'ylayapman. Qolganlar nima qiladi? Oddiy xalq nima qiladi? Men mana shu savolimga javob kutaman. Men davlatimiz rahbarlaridan. Boshlandi. Assalomu alaykum, meni ko'rayotganlar. Mana bugun shu kechqurun soat 9 soat kechdi. Bilasizxonaga. Avvalo bash ahvolga tushirishdi meni urib. Mana ko'ringlar ertaga. Menga bir narsa bo'lsa mana ko'ryapsizlar, o'zingizlar ahvolni. Men masjidda ishlardim, qorovul bo'ldi. Ustimdan mani yozib 02 qilib, obor militsiyalarni o'zi ham urib. Mana bash ahvolda. Bash ahvolda hozir qochib keldim. Militsiyaxonadan. Mani yalang'och ahvolda mani 6 soat ko'chaga sovuqda qo'yib qo'yishdi. Mani ko'rayotganingiz bo'lsalar, mani mana shu ahvolga tushirdi, mani boshlarimni ham urib yorib tashlagan. Boshlarim ishib yotibdi. Mani yuzim, qo'llarimga narshmilar solgan, mani ishib ketgan qo'llarim.
ko'rishinglar mumkin. Mana bu qanamni ham yezgan bilar. Hozir nafas olmayapman uncha. Ki oyog'im ham mashdimga urishgan mana ko'karib yotibdi qo'llarim. Qo'llarim ham ko'rishinglar mumkin. Ko'karib yotibdi. Shu ahvol hozir. Endi ertaga nima bo'ladi bilmayman. Buyog'ini ertaga yana bir gaplashamiz, nima qilganda. Voqea tan olinmagan Tog'li Qorabog' respublikalarini Armaniston bilan bog'lovchi Stenopart-Lochin yo'lida sodir bo'lgani aytilmoqda. Ommaviy axborot vositalari ma'lumotlariga ko'ra, noma'lum shaxs ozarbayjonlik harbiy xizmatchilarning oldiga borib, ular tomon granata uloqtirgan. Ular o'z navbatida o't ochgan. Hozirda yo'l transport uchun ochilgan. Sog'liqni saqlash vazirligi nosvoy tayyorlash va sotishni taqiqlashni taklif etmoqda. Loyiha va takliflar ko'rib chiqilmoqda. Qonunchilik munozarasi hali davom etyapti. Markaziy Osiyo mamlakatlari orasida O'zbekiston tutunsiz tamaki, ya'ni nosvoy iste'mol qilish bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Maktabdan qaytayotgan o'quvchi qizni noma'lum erkak kishi tupikka olishga urindi. Ota-onalar farzandlaringizni e'tiborsiz qoldirmang. Hozirda ushbu manyak qidirilmoqda. Ogoh bo'ling, gruppalarga videoni tarqating. Prezident sog'liqni saqlash sohasi xodimlarini tabrikladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev sog'liqni saqlash sohasi xodimlariga tabrik yo'lladi. Davlat rahbari ularni kasb bayrami, tibbiyot xodimlari kuni bilan samimiy muborakbod etib, inson salomatligi jamiyatning bebaho boyligi, shifokorlar esa ana shu boylikning fidoyi posbonlari ekanini qayd etdi. Qo'lingiz dard ko'rmasin, aziz shifokorlar, deyiladi tabrikda. Putin o'zbekistonlik o'quvchi qizlar ishlanmasiga baho berdi. Joriy yilning 10-dan 12 noyabr kuniga qadar Rossiya sun'iy intellekt va ma'lumotlar tahlili bo'yicha o'tkazilgan onlayn konferensiya doirasida o'tkazilgan tanlovning Data Lady nominatsiyasida O'zbekistondan qatnashgan o'quvchi qizlar g'olib bo'ldi. Sun'iy intellekt sohasidagi yetakchi xalqaro ekspertlar ishtirok etgan mazkur konferensiya Rossiyada fan va texnologiyalar yilining asosiy tadbirlaridan biri sanaladi. Kuni kecha Rossiya Federatsiyasi prezidenti ushbu tanlovda g'alaba qozongan o'zbekistonlik o'quvchi qizlar bilan uchrashib, ularning Data Lady nominatsiyasida ishlanmalari bilan tanishib, unga o'z bahosini berdi. Вот последняя выступающая сейчас собственно самое главное сказала. Эти разработки можно использовать на пользу людям. И эффективно использовать, создавать интересные, красивые, востребованные продукты. Но самое главное заключается в том, что с помощью искусственного интеллекта, с помощью современных технологий вы находите способ защитить интересы людей, когда их права нарушены с помощью современных технологий. Вот это говорит о том, что если думать в правильном позитивном направлении, то всегда можно найти верные решения, несмотря на все угрозы, которые связаны с техническим прогрессом. Так было всегда, во все времена, и слава богу, это происходит и сегодня. Благодаря таким девушкам, как вы, вам большое спасибо, успехов.